A men sizlarga ovqatlanaveringlar dedim-ku, nima o'tiribsizlar? Sovib qoladi bo'lmasa ovqat. E, a nima hammang xafa bo'lib o'tiribsan? A bir binoylik chiroyli ovqat bo'lgan-ku, tavba. A, puf. Tuzi ko'p bo'ptimi? Yo'q. Masallig'i bilan suv kam bo'pti. Kelin, yig'lamang. Ajoyib ovqat bo'lgan. Faqat ingredientlari kam bo'lganda buni mana. Murchni ber. Ha, mana murch bo'ldi. Ana. Ha, keyin mana suxarikdan ber bolam. Mana ozgina bunga suxarik tashlash kerak. Sizlar ovqat yeyishni bilmaysizlar. Ye, ta'mini buzib qo'yadi bu bolam. Mana pomidor beramiz. Ha, bodring. Chimchi solamiz bolam. Ha, bu buni qanday ovqatlar yemaganmiz bizlar. Armiyada paytim ayniqsa pryanik solsak bo'ladi. Mana mayizdan beringlar. Oppa. Sujanga beramiz. Ops. Ye, sizlar ovqat yeyishni bilmaysizlar bolam. Ana. Ye. Mana ajoyib molga ovqat bo'ldi. Ma, olib borib ber qani. Ha, kelin, mol uchun zo'r ovqat pishiribsiz. Endi bizlarga ham bitta pishirib yuborsangiz zo'r bo'lib ketadi, ha bolam? Dadam reanimatsiya qilib ovqatini qutqarmoqchi bo'ldi, lekin joni uzilib bo'lgan ekanda, maftum. Ha, o'lik kelgan ovqat ekan. Bolam, endi biz O'lik. qutqara olmadik.